Qoida buzarliklarni oldini olish, harakat ishtirokchilarining xavfsizliklarini ta'minlash maqsadida Toshkent viloyati hududida xavfsiz hudud maxsus profilaktik tadbiri o'tkazilmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan muntazam ravishda o'tkazib kelinayotgan bu kabi reyd tadbirlarida turli qoida buzarliklar aniqlanib, haydovchilarga nisbatan tegishli choralar ko'rilyapti. Shu o'rinda bir narsani ta'kidlash kerakki, Yangiyo'l tumanida olib borilgan reydlar davomida eng ko'p aniqlangan qoida buzarliklardan biri bu tegishli hujjatlarsiz transport vositasini boshqarish bo'lmoqda. Yangiyo'l shahar Samarqand ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelayotgan zil avtoulovni to'xtatib, me'yoriy hujjatlarni tekshirgan vaqtimizda me'yoriy hujjatlari yo'qligi aniqlandi hamda zil yuk avtoulovi vaqtincha jarimadan qo'yildi. Transport vositasini qayta jihozlash ishlari tegishli ruxsatnoma olgan holda texnika xavfsizligi talablariga javob beradigan tarzda amalga oshirilishi kerak. Qonun va qoidalar shuni talab etadi. O'z boshimchalik bilan bu ishni bajarish esa ko'ngilsizliklarga sabab bo'lishi mumkin. Mana bu avtomobil ham qayta jihozlanganligi uchun to'xtatildi. Avtomashina to'xtatib tekshirilganda hujjatlarda qayta jihozlashga ruxsatnomasi yo'qligi uchun mana oldi balkon chiqarib, qayta jihoz o'rnatgan uchun tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirib Reyd bo'layotganligini ko'rgan ayrim haydovchilar inspektorning to'xtash haqidagi ishorasiga bo'ysunmasdan qochib ketishni afzal ko'rishdi. Ammo bu uzoqqa cho'zilmadi. Ko'rilgan choralar natijasida u to'xtatildi va qonuniy chora ko'rildi. Inspektor uni jarima maydoniga olib keldi. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumaniga xavfsiz hudud reyd tadbiriga jalb qilinganimda Sohil ko'chasida Damas 10X775 UA avtomashinasiga to'xtash ishorasi berilganda haydovchi bo'ysunmasdan harakatlanib ketdi. Kuzatish jarayoni natijasida haydovchi Samarqand ko'chasida to'xtatilganda avtomashina kalitini chiqarib noma'lum tomonga qochib ketdi. Hozirda ikkita xolis ishtirok dalolatnoma tuzilib, avtomashina jarima maydoniga qo'yilish ishlari amalga oshirilmoqda. Shuningdek, reydlar davomida maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish texnika vositalari nigohidan yashirinish maqsadida davlat raqam belgisining maxsus qoplamalarini o'chirib, boshqa turdagi bo'yoqlar va lentalardan foydalangan haydovchi ham aniqlandi. Qonun va qoidalar barcha uchun barobar va ular harakatlanish xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi. Buni hech kim unutmasligi kerak. Shu kungi tadbir davomida yana bir qator qoida buzarliklar ham aniqlanib, haydovchilarga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'rildi. Reyd tadbirlari viloyat bo'ylab davom etmoqda. Yo'llarda hamisha xushyor va tartibli bo'ling.